Bismillah. Sabr qiling kelin. Ichingizda qurtingiz bormi nima bola? Ye, bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kelmaysizmi siz ham ey? Hozir, hozir, mana, mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir, hozir, hozir. Bir minut. Oh, oshmi? Bitta tuvaletga kirib chiqay hozir. Voy. Tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir, hozir. Hozir. Bu kishiniki nuqqul ovqat payt tutadi. Hozir, hozir, hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz och qolib ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashev. Uzr, uzr. Hozir. Qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. Bir minut, hozir, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. E, o'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqur. Sorry, sorry. Qani dada? Qani, bismillah. E, Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Hmm. Aha. Hmm. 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 E. Bo'pti. Hop. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir bir minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimani sen yeringmi? Eshityapman kelin. Man senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga. Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi. Zamikaniya bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh taomliklar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, sen boshla, sen kattasan. Ammo kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvaydi hozir. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yursan. Tir. Va Ronaldo ham 5 ta bola ko'rgandan keyin xotiniga sovchi qo'yibdi. Men ham shunaqa qilaymikan, a? O'ting, o'ting aka. Alo. Ha. Ha, kechga ko'rishamiz. Bo'ladi. Ha, tezroq o'ting, jon aka. Ey, qisib turgan peshxodni ko'rmayapsanmi? Ha, nima deyotding? Ye, onangni ham kerak. Hozir seni gazingni qo'shaman-da. Ha, ko'rmaysanmi kecha kechasi o'zing? Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. 2 minutga vaqtingizni olaman. Juda band odam ekansiz. Hozir men 4 ta qo'shnimdan kelyapman mashinada. Banisiga kech qolyapti, davlinasi ko'tarilib ketgan. Ha, orqasida skoriy turibdi ana. Orqasida pojarniy turibdi. Katta yo'lda siz juda xotirjam o'tyapsiz. Nima, Nargiz? Ha, u qara deb o'tyapsiz aka. Peshxod bo'lgandan keyin kutasan, ha? Ha, skoriy ham kutadimi? Ha, kutadi kerak bo'lsa. Pojarniy ham kutadi? Kutadi-da. Ha, kutasizlar ekan. Nimani kutadi-ku? Seni men odam qo'y. Fursatsizlar tugaysanmi O'zbekistonda? Har bittasini odam qilib chiqishim kerak. Kimniki bu? Qora poyezdman. Tushundingmi? Tushundim, jon aka, iltimos qo'y yuboring aka. Challangga qoqqanimda tuyani beliga o'xshatib qo'yaman. Hozir mashina keladi, liboy mashinani ko'rganingda qaltiragin, tushundingmi? Men kelaman, bit deyman, mingda o'tasan. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Iligingni quritib qo'yaman, tayyorlanib tur. O't! Assalomu alaykum. Bo'ldi. Embalamaganda ham big'illatardim. Bularni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Kiringlar qo'shni. Choy qilamiz. Nargiz, uyga keldim. Telefon qilmay tur. Ana u xotinim anakonda bilib qolsa, ikkovimizni ham abjag'imizni chiqaradi. Ozgina uyda o'tirib bahona qilaman o'rtoqlarim bilan. O'tirishim bor edi. Ketaman deb. Sani ne'mat deb yozib qo'yganman. Telefon qilsang, o'zim ana qilishyapti deb chiqaman, xo'pmi? Dadasi. Tinchlikmi? Nargiz, bugun chiqolmasam kerak. Ertalabga chiqarishadi-yu meni. Bayramimga she'r yodlating. Hello. Yo, bana bobomro. Og'ziga oyog'ingga tiq qusadi, shu bilan ochiladi bu. Ke! Dada! Dada, mani alifbe bayramga tayyorlang. Tiraver shundan kelib. Qo'lingni tirama, ey. Ye. Alif she'r bilasanmi? Ha. She'r bilan zakon tayyorlaymiz tamom. Tamam. Ana, dada, siz qaysi harf bo'lgansiz alifbe bayramiga? Man bacham qi. O'sha payt ham qiydingizmi? Sallam aka, Sadilla, maktabga alifbe bayramiga qaysi harf bo'lgansiz? Geydi u. G harfimi? T harfi. Eha o'sha edi. G'aybam aka, siz qaysi harf bo'lgan? Man J jiyan J. Qizmacha yo'q edimi? Domla shuni berganda she'rlarni yodlaganman. She'rini bilasanmi? Ha? Aytqani? Ayting. Payshanba kuni ertalab yo'lim testida Ey, J qani bunga? Ichiga bo J. Bor, ichiga bor, men ham bilaman zakonni. Mana. Ha, siz ham bilasiz. Bilaman, bilaman. Piq qilma, piq qilma, men asabimni buzib. Qaysi harfni berdilar senga? Harf berganlari yo'q menga, so'm berdilar. Shu daraja bacha ko'pmi sinflaringga? 17 ta bacha bor. Nima senga harf bermaydi bu 17 ta biz. Bilmayman, man domla meni ko'rsa asab bo'layotgan bo'lgan. Do'stga chiqib o'lim qara uradi. Ye, shuning uchun bir so'mni berdilar menga. Sizga galasa yubordilar, eshittir otang обязательно buni dedilar, mana eshiting. Siz menga o'sha kechasi bo'lsam yuragim tashab ketaman deyodingiz. Yuragingiz nimaga tashab? Guli domlangmi sen? Ha? Ye, onasini yemsin. Keyin обязательно aytib qo'y, san ham otang ham birga loyiqsizlar dedilar. Bilmayman nima unday dedilar. Bobomurod! U Bobomurod! Dada domlom! Dada domlom! Domlom dada! Dada domlom! Dada! Ye, bobcha, ye, pit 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 qilma, ko'ra olmayman, ko'r emasman. Domlom. Keli, ki ki ki, ey. Ey! Ha, sobiq sevgilim Guli. O'g'limga harf yo'q edimi? Bir sonini beribsiz. San ham o'g'ling ham birga loyiqsizlar. O'sha yo'qdi, nastroyin ham yo'q edi, tamom, man zakonni bilaydi hammasi. Domlom. Man ko'rkuman, man ko'rkuman. Domlongni man ko'rmaganman. Yo'qol bedan ishim bor mani, yo'q bedan. Ye, qo'laka tushsan, qo'laka tush. Bobomurod! Ana hallab chiqaman o'z jonim bacham senga. Dada, a bo'ldimi? Bir bo'ldim. Kasani qaydan beradi bola bo'lsa tavba qilsa. Bulbulidan deydi. Aynan. Ey bulbul. Jonim. Bermagan qara. Ha, oyijon. Ana xotinchangga ayt. Beshikka belasin bolani. Beshik bolasi bek bola bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p, oyijon, aytaman hozir. Xotin. Eshitdim. Sumak qisadi. Yerda yotsin. Bir marta bo'lsa ham yotqizaylik. Tushundim. Ey, bolani olib chiq. Nimaga? Tuproqqa cho'miltiramiz. Enani qornidagi juni to'kiladi. Tuproqqami? Olib chiq degandan keyin olib chiq. Bekorlarda aytibdi. O'zini junini to'ksin. Infeksiya tushadi bolaga. Ha? Yaxki. E shu bolani olib chiqaylik, ayam bekordan bekorga aytmasa kerak. Yo'q! Aya bola uxlayapti ekan, jun to'kilgan ekan-ku уже. Ha. Ha. Xotiningga ayt, pampers kiydirmasin, kichkina bo'lib qoladi. Pampers kiydirmasam, kechasi siyib qo'yadi, namiqadi, beli shamollaydi, o'pkasiga o'tib ketadi, pandemiya bo'ladi. Ey, tomog'ini tiysin, tarvuz yemasin, bolani ichi ketadi. Arpa bodom ichyapti. Ey, o'lib ketlaring bo'lmasa. Oldin kelgan, oldin ketadi. Tashlab bermasin, emizsin bolani. To'ymayapti. E, yashanglar sizlar, yashanglar. Mana yerda bola och, nahor yotibdi pashsha talab. Sizlar mana yerda nimani beray, uni ber, buni ber deyapsizlar. A kelishib olib, keyin tug'inglar aya. Nima qilasizlar mana bunaqa qilib tug'ib? Mana bechora ota ham sarson, sargardon bo'ldi bechora. Rahmat. A turing, bitta emizing, yo sut bering, qorni och qolib ketdi. Ha, ichaymi yo, ha? Issiq bu ham, ey. Bormi nimadir mana nam mana, onasini emsin, nam mana.